Aka, videoda oxirigacha ko'rib turing. Siz izlagan qo'chqor bugun chiqadi va hoji aka, o'tkazmang hoji aka. Shoshilmasdan videoda oxirigacha ko'rib turing, like tir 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 bos, otangga rahmat deb turing. Bos gazini deb turing. Bugun qanaqalardan chiqadi? O'ta noyob bilan chiqadi. Sog'lig'ini qo'chqorib turli tumandan chiqadi. Qulog'i 20 santimetrlardan. Qulog'i 20 plus. O'ta zo'ridan chiqadi. Akmajon, bitta sog'lig'im boru, qalpoli boridan qo'chqor chiqmayapti, qo'chqor zo'ridan chiqmayapti deganlar uchun bitta qo'chqor o'ta zo'ridan keldi. Oxirgi partiyasiga Oxirigacha ko'rib tursin, bittadan like bor. Ammo oxirgi partiyada hoji bor. Arzon Like bo'ldi. Bostirib. Arzonish menda. Gap yo'q. Hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar, Akmalxonuz kanalining ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'yish quvozlari, chorvash quvozlari va mana shunday Arashan, Edilbay, To'xli, Sovliq, Qo'chqor ishqibozlari. Akalar, hozirda biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchilar qishlog'idamiz. Bugun akalar hafta kuniga shanba, 2025-yil 27 sentyabr. Boshlangan kunlaring hammalaringizga fayz barakali bo'lsin deydi. Xolasa biz kimni qo'rasida ekan deyapsizlar, qalpoqli bola do'stimiz. Assalomu alaykum. Ashaddiy obunachilar, tuzumsizlar. Akmaljon, bittadan oxirigacha ko'rib bittadan like bos. Tolibjon, ota-onangga rahmat, bos gazin deb kommentariya yozib tursin. Narxi Arzon bo'laveradi. beraman. Akmaljon, men ikkinchiga o'ylanma, Akmaljon. Joning zamon bo'lsa. Birinchi partiyaga soni 4 dona. Turdi. Kam-kam xo'ram, hamisha o'ram. Va xolasa arzon qulaylaridan. Bir partiya arzon edi. Akmaljon, bu odam ishi bitadi. Gap yo'q. Bugunga necha partiya chiqadi? 3 partiya, 4 partiya chiqadi. 3 partiya, 4 partiyada xolasa arzon bo'ladimi hammasi? Hammasi arzon bo'ladi, Akmaljon. Qalpoqli boladan faqat arashanlardan i keyin qisir sovliqlardan ham chiqaradi. Ha, hammasidan chiqadi. Gap yo'q. Joningiz sog' bo'lsin. Bular yosh oylik qanaqa? O'shaylik 6-7 oy atrofida. 6-7 oylik atrofida. Shunday. Pashti to'g'riga o'tib qolgan. To'g'ri o'tib qolgan-da. Dumbalarni qarang bularni. Gumbarasini Alloh. hamma yo'g'i ayakkanlik, quloq Gap quloq yo'q. tashlashlarni ham qarang-da jamoa. Quloqlarni qarang. Gap yo'q. Xudo xohlasa qalpoqli bolada har doim mana shunaqa zo'rlari chiqaveradi. Shunday, Akmaljon. Qalpoqli bola, dastlabkilar hamma yo'q bor a? Bor, Akmaljon, hamma Gap yo'g'i yo'q. bor. Yeb ichishlari yaxshimi? Bir haftaga. Bir haftaga. Bir hafta garantiya. Bo'ylari necha chiqadi? Bo'ylar 70 chiqadi. 70 chiqaveradi. 70 chiqadi, Akmaljon. Tamom, buni narxi. Narximi? Ha. 4 milliondan deymi? Yo'q, ey, 4 million, 4 milliondan. Bo'pti, 36 dan olasiz. 3 million 600 dan. 3 million 600 dan. 3 million 600 dan birinchi partiyamiz. Akalar, nima deyapman? Qo'ylar qarang quloqlarini. Mashalloh. Hammasi urg'ochida xolasa qo'y qilib ko'paytiraman deganlarga aloqaga chiqaverasizlar. Qalpoqli bola. O, Gapiring buni narxini. narximi? 36 dan dedimmi? 36 dan dedingiz. 33 dan olasiz mana. Dangal dangal o'taverasiz. Ha, o'ylanmay. Obunachilarimizga buni hammasini gap eshitib turing. Hop. Chiroyli qilib olib borib berasiz bu qo'zilarni, to'rttalovini ham bir joyga olaman deyishsa, 3 million so'mdan pul sanashadi. Nima deysiz? Qalpoqli bola. Nech puldan? 3 million so'mdan pul sanashadi. Ha, so'ragan yo'qman men ham qalpoqli Ishonaman, bola. o 4 milliondan deyishim kerak aytdim-da. Yo'q. Bildimdan so'rashimiz endimi? To'g'risiga men obunachilarni o'yladim sal. Men o'zim mana shu deyishingizni o'zi Yo'lida aniq bildim. bersangiz arzon bo'ladi. 3 milliondan o'zingiz ham bermaysiz deb qo'yiladi. Bo'pti, sal kelishtiring bo'lmasa. Mana 33 dan mana ketaveradi, o'ylanmay. Gapni eshiting, 25 emas, 50 dan qo'shamiz. Xursandmisiz? 25 Arzonchimisiz, optomchimisiz? 25 ming, 50 ming bo'lsa bor, 100 ming bo'lsa Ha. o'zim so'rab olaman. Bo'ldi, nech puldan? Dangalini ayting. Dangal ketaveradi derdimi? Bitta so'rayman, qaytib so'ramayman hali. Berasiz, bersangiz berdingiz. 33 dan Bermasangiz videoni o'chiramiz. 33 dan mana mayli. 33 dan arzon. 33 dan arzon-da. Bir qimmat degan yo'qmi? Ha, bo'ldi mana. 3 demadimmi? 31 dan bersangiz bo'pti, mana 31 dan pul beramiz. Ha deb turing. Ha. Dastlabkasizni bo'yningizga, dastlabkasini yetkazib berasiz. 3 million 100 dan. Dastlabkasi o'shandan Ha. meni bo'ylim. Bo'ldi. 33 dan olaman, dastlabkasi o'zimda. Yo, 31 dan yetkazib berasiz. Keyingi partiyalarni o'zingiz bilib qo'yaverasiz. Xursandmisiz? O 33 dan olsin, uyi bo'lsa bo'ldi, dastlabkasini olib borib beraman. Hop, 31 dan Toshkentgacha. Yo, 30 jinnimisiz? 31 dan ha? Menga non qolishi kerak. Men ham 3-4 kun yuraman. Bo'pti, sal yo'lida bersangiz obunachilarimizga arzonchi bo'lasiz. 50 ming, 50 ming. 50 minglik palovg'angizni so'ramas. Yo'q, 50 ming, 50 ming o'tib beraman mana. Bo'ldi. Mayda judalar men. Gap, 3 million 100 dan bo'ldi oldi. Xursandmisiz? Bo'ldi, 100 dan o'taman. Xursandmisiz 30 Yo'q, yo'q, sen mendan. Bo'pti, mana qarab turing. Laykni Qattiq bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishadi. 3 million 100 dan yetkazib berasiz. Ammo kommentariyaga Yo'q, otangga 32 dan olish olsin. otangga rahmat Yo'q, deb qo'yishadi. 32 mol 32 dan olishsin, rahmatini aytishadi shunda. Otangga rahmat qalpoli bola, qaytibsan-u deyishadi. Bo'ldi, olsam bo'ldi 32 dan. 50 ta o'tib berasiz. 3 million 150 dan bo'ldi. Yo'q, men mol miyam qisman bo'ldi. Xursandmisiz? Bo'ldi, 50 ta o'tib beraman. 3 million 150. Yo'q, bo'ldi, 50 ming o'tib beraman. Bo'ldi. Hech joningiz sog' bo'lsin. 31 yarimdan. 3 million 150 ming so'mdan akalar yana xayri bor. Xayri Telefon qilsangiz o'tib berasizmi? Telefon qilsa o'tib beraman. Telefon qilasizlar. Kamini ham qilib berishadi. Xudo xolasa aloqaga chiqing aka. Tavsiyani qilaman. Nimaga? Qo'y sifatidan ham, zotidan ham hech qayerda aldanmaydigan varianti. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon Bugunga bilan odamni bari ishi bitadi bugun. gap yo'q. Bugun bitadi. Ertaga kech oladi ammo. Keyingi partiyalarga o'tiramizmi? Ha, temirda qizig'anda bos degan gap bor. Gap yo'q. Akalar, ikkinchi partiyasiga qo'chqorlardan so'raganlarga da xolasa arzon qulaylardan, qo'chqorlarni zo'rlaridan kelgan. Soni 3 bosh, puli yengil bo'ladi, xolasa bular ham. Mana qo'chqorlarni yaxshisini boqaman deganlarga mana zotdor qo'chqorlarimizdan keldi. Qo'ylar qaranglar. Garbonos kallalar joylashuvlari, dumbalari ham o'ta ham zo'r qo'ylarimiz. Mana jonivorlar qalpoqli boladan da xolasa arzon bo'laveradi. Ikkinchi partiyaga qo'chqorlarimi shunda? Qo'chqor Akmaljon. Hammasi qo'chqor a? Hammasi erkak, mujik. Gap yo'q. Narxi qanaqa bo'lyapti bular? Yosh oyligi 3,5 million so'mdan. 3,5dan. Yosh 3,5. oyligi qanaqa? Yosh oylik 5-6 oylik. 5-6 oylik atrofida. Bu qo'chqorni qarang. O'ta ham kelishgan ekan qo'chqor. Jonivorlar. Bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lib turing akalar. Xudo xohlasa narxini ham tushirib-tushirib yengil-yengil chiqaraveramiz. Mana qo'chqorni qarang. Haqiqiy zo'ri. Dastlabkilar bor, aloqaga chiqaverasizlar. Yeb ichishiga hamma yo'g'i bir haftasini bor. Tas-tas narxini aytay payg'am bo'ldi. Boladan gap. Bolada aytdim bo'ldi. Molani 33 dan vodiydanman desam, sot. Xabar ber. Joningiz sog' bo'lsin. 3 million 300 ming so'mdan kelar. Dastlabkilar vodiy bo'ylab mutlaqo tekin qalpoqli boladan xudo xolasa arzon. Telefonni qilaverasizlar, bu ikkinchi partiya. Bundan keyingi bundan ham zo'rlari kuzatib turing. Uchinchi partiyasiga akalar xudo xolasa toza Hisori elitnoy variantlaridan keldi akalar. Xudo xolasa quloqlari butun ekan a bularni. Ular buta Akmaljon. Qulog'i butun. Bir qo'ra. Gap yo'q. O'zi ko'payveraveradi bular. O'zida o'zi ko'payveraveradi. Ha. Hammasi urg'ochimi? Yo'q, mana ikkitasi urg'ochi. Hop. Monasi qo'chqor. Bitta kattasi qo'chqor ekan a. Kattasi qo'chqor shunday. Gap yo'q. O'zidan chekkadan. ko'pay yuraveradigan variantlardan keladi. Xudo xolasa narxi ham arzon, serxaridor, o'ta ham go'zaldan. Narxi arzonmi? Arzon Arzon deyapsiz. Akmaljon. Qanchadan bo'ladigani? 31 dan. 31 dan 31 dan. bo'ladigani. Bo'ladi. Xayri bor. Telefon qolasan. Shayda o'taman. Qanchadan? 3 million ol. Bor aka. 3 million so'mdan akalar mana bo'ladigan real narxini o'sha sovuq issiqda qo'yni ham qiynamaydi, bo'ladiganini chiqaryapmiz. 3 million so'mdan 9 millionga dastlabkalari bilan uyingizga yetkazib chiroyli qilib olib borib berishadi. Toshkentgacha dastlabkasi bepul. Aloqaga chiqarasizlar xolos akalar. Mana narxi sifati yoqqan bo'lsa, bu uchinchi partiya. Bundan keyin yana bitta qo'ylardan chiqarib beramiz akalar. Kuzatib turinglar oxirigacha. Akalar, oxirgi partiyasiga xudo xolasa qo'chqorni o'sha tishni kavagida saqlagan variantlardan eng zo'rini, haqiqiy go'zalini boqaman deganlarga. Quloqni qarang. Quloq nechi? Ular 20 plyus. Kallasini boqtir qaratingchi. Mana Garbonosga e'tibor berishsa obunachilarimiz. Quloqlari. Mana desaki- Quloqni qarang. Mana qo'ydi qarang quloqini. Mana. O'tayam katta. O'lcham olishaveradi uyga borgandan keyin. Qulog'i 20 da xolasa bo'ylari 70 bilsa 75 ham chiqarsa kerak. 75 ham chiqaveradi Akmaljon. Gap yo'q, mana ayri dumba, tikka dumba varianti. Yosh oyli qanaqa? Yosh oyligi 8 oylik Akmaljon. 8 oylik atrofida. Gap yo'q, mana oyoq qo'llarni qaranglar, Qirg'izistondan o'tgan. Qirg'izistondan o'tgan toza. Akmaljon bu qo'y. Qo'yni qarang. Mashalloh. Qulog'i ham o'ta uzun ekan. Narxi Narxi bo'lari. 4,5 million demayman. Hop. Qancha? 43 ga. 4 million 300 ga 4 million 300 ga yetkazib olib borib berasiz. Mana Qo'yadi, qo'yni ha? yurishini qarang. Mana jonivor. Mana aloqaga chiqaverasizlar. O'ta chorsa ekan lekin ha. Gap yo'q. Bu oxirgi partiyami? Oxir partiyami? Bundan keyingi yo'q. Yo'q, qolmadi. Mana shuni nima? Bo'ynidan ushlang. Mana qo'ydi xudo. 20 plyus. Quloq tashlashni qarang. Gap yo'q. Garbonosga ham e'tibor.